Bor kuchim bilan o'ynalaring, aytgancha. Bitta bitta qarasam olaring. Bismillahirrohmanirrohim. Ol. Oshamaylik. O'yindan keyin san yutqizish yo'q. Tushundilaringmi? Aytgancha, съёмка qilmay tur. Nima, Chempionlar Ligasida yashulan qo'yapsan? La Liga-yu bu. Qarishtir muzikani. Menga qaralaring, bolalar. Har doim gapda mani qizi tema qo'yapti. Normal o'ynalaring bu safar. Benzema pa, ana ozgina qolib ketgan osh yeyilu. Ha, nafsi buzuq. Modric, agar yaxshi o'ynasang, Toshkentda ikkita xona, zo'r kvartira olib beraman. Bo'ldi, hop. Menga qara, Kroos. Oyog'ing yomon sasiyapti. Senga от души krossovka olib beraman. Es qil. Mayli, 14 ga olgan kreditingni полный olib beraman. Senga Mengachi? Senga filni qulog'i bu yoqqa. Bor komandanга. Men qara, Alba, Peki. Xullas, bugun nima qilib bo'lsa ham yutish kerak, zahar berib bo'lsa ham. Chunki o'tgan safar blogerlar tema qilyapti. Ana mitti deganlar izdivasta qilyapti. Shu gapingizga bitta перекур. E, перекур mas yutish kerak. Pa, ana bergan qaysi achigan ekan, qornim og'riyapti. Bor, ворота orqasi variant. Real o'ynang. Ey Shahlo, nima qilyapsan? Ворота ga qaramaysan. Hozir. Ha? Hindistonga uchyapsan. Sen nima ehtiyojsan? Bilmay qoldim. Men ham bilmay qoldim. Senga zo'r taklif bilan kelyapman. Ikkita gol o'tkazib bersang, storamda reklama qilib beraman. 200 mingta odam ko'radi. Ikkitami? Ha, ikkita. Bo'ldi, kelishdik. O'zi qornim og'riyapti. Menga qarang, keyin o'xshab o'ynasang bo'lmaydimi? Strafinal bo'ldi, ko'p Qanaqa shtraf, gapirmasdan. Penalti bo'ldi. Tur, давай. Benzema pa. Yana tualetmi, ha? Yo'q, men televizorda ko'rganman-da. Men koptoni ustidan o'tib ketaman, tepasi. Gol bo'ladi shunda. Gol, kelishdik. Opa, nima sharmanda qilib? Gol urdimi? Ronaldoni benzina qolsa, Benzemasi. Nima qilmaydi? Oldinga chop, zarba ber, jamoamiz gol. To'pni tep, oldinga chop, zarba ber, jamoamiz gol. Yugura, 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 tep, tep. Yugura, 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 zarba bo'lsin, bo'lsin gol. Chaqmasdan o'ynaylik, yutqizdik, ko'rasanmi? Makka. Senga Benzema pendan bitta совет. Menga kerak emas совет. Keyingi o'yinda aytsalaring, paxtakori gaplashib beraman. Nimaga? Bizdan уровень ga to'g'ri kelmayapsizlar. Aytgancha, hech ham olaring o'zing bilan. O'rtoqlar, Realga сомнение qo'yayotganlar. Real har doim номер 1. Baby, calm down.